2026 Chevrolet Gentra yangi avlod avtomobil bo'lib, zamonaviy dizayni va ilg'or texnologiyalari bilan ajralib turadi. Avtomobilning tashqi ko'rinishi sportiv va elegant bo'lib, har bir detal mukammal ishlangan. Old qismda o'zgartirilgan radiator panjarasi va yangi shakldagi faralar Gentraga o'ziga xos ko'rinish beradi. Avtomobilning profilidan qaraganda, uning aerodinamikasi mukammal bo'lib, yo'lga tayanish va yon shamollarga chidamlilik yaxshilangan. Orqa qismida esa LED lampalar va zamonaviy dizayn elementlari avtomobilni yanada jozibador qiladi. Ichki dizayn ham juda qulay va ergonomik bo'lib, haydovchi va yo'lovchilar uchun qulayliklar maksimal darajada ta'minlangan. Yengil materiallar va sifatli pardoz elementlari ichki makonga zamonaviy va nafis ko'rinish beradi. Yangi 2026 Gentra modeli ilg'or multimedia tizimiga ega bo'lib, katta sensorli ekran orqali navigatsiya, musiqa va qo'shimcha imkoniyatlarni boshqarish mumkin. Avtomobilda shuningdek, mobil qurilmalarni simsiz ulash imkoniyati mavjud bo'lib, haydovchi va yo'lovchilar uchun qulayliklar oshirilgan. Gentraning xavfsizlik tizimlari ham ilg'or darajada. Avtomobil bir nechta xavfsizlik sensorlari bilan jihozlangan bo'lib, avtomatik tormoz tizimi, yo'lni kuzatish kamerasi va piyodalarni aniqlash funksiyasi mavjud. Shuningdek, orqa ko'rinish kamerasi va park assist tizimi haydovchiga park qilishni ancha osonlashtiradi. Bu tizimlar shaharda va uzun yo'llarda haydovchining xavfsizligini oshiradi va yo'l hodisalari xavfini kamaytiradi. 2026 Gentra modeli quvvatli va samarali dvigatel bilan ta'minlangan. Avtomobilning dvigateli yo'lga tez moslashadi, shuningdek, yonilg'i samaradorligi yuqori darajada. Dvigatel turli yo'l sharoitlarida silliq ishlaydi va haydash tajribasini yanada yoqimli qiladi. Uzluksiz transmissiya va yaxshilangan suspenziya tizimi avtomobilni har xil yo'l sharoitlarida barqaror qiladi, shuningdek, qulaylik va haydovchining ishonchini oshiradi. Gentraning interyerida qulay o'rindiqlar va katta